Buxoroy Sharif Markaziy Osiyoning eng qadim shaharlaridan biri. Nur osmondan emas, zamindan chiqadigan makon. Shaharning dong'i olamshumul. Islom dinini o'rganish va rivojlantirishda tutgan o'rni beqiyos. Ana shu jihatlari jahonning turli nuqtalaridan sayyohlar va tadqiqotchilarni o'ziga jalb qilib keladi. Shaharga keluvchi aksar ziyoratchilar kabi biz ham safarimizni Said Bahouddin Naqshband maqbarasidan boshlashga qaror qildik. Hazrat Bahouddin Naqshbandning majmualari bu yerda Hazrat Bahouddin Naqshbandning qabrlari joylashgan hamda bu dahma deyiladi. Yo qadimda haram deb aytishgan bu joyini. Ya'ni Hazrat Bahouddin Naqshbandning qabrlari atrofi nihoyatda bu barakotli joy, fazilatli joy. Bu yerda qilingan duolar qabul bo'ladigan joy deb aytilgan. Shuning uchun bu yerda kishilar kirganda xuddi xonai Ka'bani Madina Munavvarani Masjidi Aqsoni ziyorat qilingandek nihoyatda barakotli, fazilatli joy deb aytishgan. Hazrat Bahouddin Naqshbandning o'zlari mana shu yashab shu yerda o'zlarining bog'lari bo'lgan, shu bog'larining ichida o'zlari mana bu yonida havzni o'zlari qazigan ekanlar. Aytganlar, bizning tariqatimiz suhbatdir, xilvatda shuhratdir, shuhratda ofat bordir deganlar. Ya'ni bizlar bizning tariqatimiz suhbat tariqasi bo'lishi kerak. Xilvat nishin, ya'ni bir joyga borib o'tirib, qorong'ulikda o'tirishlik bu hech qanday foyda bermaydi. Balki suhbat qilib ilm ma'rifat tarqatishimiz kerak. Chunki xilvatda o'tirganda kishilar shuhrat, mana falon kishi o'tirib chiqmayapti degan so'z kishilarda qandaydir boshqacha uyg'onadi, bu kishi avliyo bo'lib qoldi deb kishilar kelib u kishini ziyorat qilishni boshlaganlar. Unday emas. Biz suhbat qilaylik, ammo xilvatda o'tirishganda bu mashhur bo'lib ketasiz. Lekin mashhur bo'lgandan keyin nima bo'ladi? Ofat paydo bo'ladi. Nima ofat? Takabburlik ofati paydo bo'ladi. Manmanlik ofati paydo bo'ladi. Shuning uchun bizda takabburlik ham yo'q, manmanlik ham yo'q deganlar. Endi mana bilamizki, xonai Ka'bani turbuchak shaklida qurilgan. Bahouddin Naqshband hazratlari tariqati Naqshbandining qiblasi bo'lgani uchun u kishining ham qabrlari turbuchak shaklida qilingan. Usti ochiq turgan. Balkim tasavvuf nima o'zi degan tushunchaga ham bir izoh berib o'tasizmi? Tasavvuf deganda birinchisi bu safoul qalb. Qalbni pokizalash, qalbni kibrdan, manmanlikdan, o'zini katta tutishdan, takabburlikdan tozalash ma'nosida. Ikkinchi ma'nosi payg'ambar alayhissalom zamonlarida ahli suffa degan kishilar bo'lgan. Ular masjid, payg'ambar alayhissalom masjidlari yonida suffada yotib, o'sha dam olganlar. O'sha yerda o'tirib payg'ambar alayhissalomdan eshitgan hamma hadislarni, oyatlarni kishilarga tarqatishgan va ularni ahli suffa deb aytishgan. Yana uchinchi ma'nosi arab tilida junni suf deb aytiladi. Ya'ni jandapush ma'nosida va uni shu ma'nosi uch ma'noda. Birinchisi qalbi pokiza bo'lish kerak. Kishilarga doimo ma'rifatni tarqatish kerak. Uchinchisi bo'lsa o'zini oddiy kiyim kiyib yurishini ta'minlagan uchun tasavvuf deb aytiladi. Asosiy falsafiy o'zgachaligi nimada ana shu Naqshbandiy tariqatining? Asosan Hazrat Bahouddin Naqshbandning tariqatlari Allohni zikrini qalban aytishlik. Ovoz chiqarib zikr qilish emas, balki faqatgina qalbdan Allohni zikr qilishlik. Bahouddin Naqshbandning zikrlari asosan qalb zikri deb aytiladi. Zikri xafi deb aytiladi. Yashirin zikr deb aytiladi. Chunki dil bayog'ru dastbakor deganlari avvalo qo'lingiz ishida bo'lsin, mehnat qilib yuring. Ammo Allohni esdan chiqarmang. Allohni doimo qalbingizda bo'lishi shart deganlar. Shuning uchun zohir bo'xalq, botin bo'haq. Zohiran kishilar bilan ishlab yurasiz, muomalada bo'lasiz, chiroyli muomala bo'lasiz. Lekin botinan ichki tomondan Allohni esdan chiqarmangiz kerak. Allohni doimo eslab yurishingiz kerak, Allohni zikrini aytib yurishingiz deb aytganlar.